Tezkor rasmiy axborot. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti ish haqqi pensiyalari va nafaqalar miqdorini 15%ga oshirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. 2024-yil 1-sentyabrdan boshlab pensiyalar va nafaqalar miqdori 15%ga oshirilsin. Bunda pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 428 ming so'm. Yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 834 ming so'm. Nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 920 ming so'm etib, fuqarolarga to'lanadigan boshqa pensiyalar va nafaqalar miqdorlari ilovaga muvofiq belgilansin. Shuningdek, 1 oktyabr 2024-yildan boshlab byudjet tashkilotlarida ishlovchi tibbiyot xodimlari, shuningdek, maktabgacha, umumta'lim, o'rta maxsus, professional va maktabdan tashqari ta'lim muassasalari va tashkilotlari, muruvvat internat uylari, bolalar va mehribonlik uylari, bolalar sanatoriyalarida ishlovchi pedagog xodimlarning ish haqqi ham miqdori 15%ga oshirilsin. Byudjet tashkilotlari boshqa xodimlarning ish haqqi miqdori 10%ga oshiriladi. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 million 155 ming so'mni tashkil etadi. Bazaviy hisoblash miqdori esa 375 ming so'mni tashkil etadi.